Farg'onada gaz baloni portlashi oqibatida Lacetti avtomobili yonib ketdi. Toshkentda tarvuz sotuvchisi begona ayolning tanasidan ushlab shilqimlik qilgani uchun 5 sutkaga qamaldi. Yoshlar ishlari agentligi direktori birinchi o'rinbosariga biriktirilgan Malibu avtomobili yo'lning qatnov qismida qarama-qarshi harakatlanib, svetoforning qizil chirog'ida o'tib ketdi. Assalomu alaykum. O'zbekiston hayotida sodir bo'lgan eng dolzarb muhim yangiliklar bilan daryo tafsilotida tanishtiramiz. Studiyada Jahongir Murtazoyev. Portlab ketdi. Ko'rib turganingiz ushbu holat bugun Farg'ona viloyatining Rishton tumanida sodir bo'lgan. Alangalanib yonayotgan Lacetti rusumli avtomobil butkul yonib ketgan. Aytilishicha yong'in gaz balonining portlashi oqibatida kelib chiqqan. Mintaqamizda kuzatilayotgan yuqori issiq harorat sababli shunga o'xshash holatlar tez-tez uchramoqda. Sal avvalroq Toshkent shahri Yakkasaroy tumanida ham harakatlanib ketayotgan Lacetti avtomashinasi yonib ketgandi. O'shanda yong'in avtomobilning salon qismidagi qisqa tutashuv natijasida kelib chiqqani aytilgandi. Bugun Farg'onada sodir bo'lgan holatda esa avtomobilga o'rnatilgan gaz balonining portlashi oqibatida kuchli yong'in sodir bo'lgan. Video tasvirlarda yo'l yoqasida gaz balonining parchalarini ham ko'rish mumkin. Ma'lumki, issiq kunlarda gaz bosimi bir necha marotaba ortadi. Ayrimlar belgilangandan ortiq gaz quydirgani boisidan ham turli ko'ngilsiz holatlar yuzaga kelishi mumkin. Avvalroq Jizzax viloyatida ham harakatlanib ketayotgan Nexia 2 mashinasining gaz baloni portlab ketgandi. Avtomobil ichida bo'lgan odamlar esa voqea joyida halok bo'lgandi. Toshkent ko'chalarida Malibu qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib, yetmaganiga qizil chiroqdan ham o'tib, piyodani urib yuborishiga bir baxya qoldi. E'tiborlisi, davlat raqam belgisi 01347 DAV bo'lgan ushbu avtomobil Yoshlar ishlari agentligiga tegishli mashina ekanligi aytilmoqda. Ochiq manbalarga ko'ra, ushbu mashina Yoshlar ishlari agentligi direktori birinchi o'rinbosari Dilnozaxon Kattaxonovaga biriktirilgan. Holat bo'yicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan qoidabuzar haydovchi 1985 yilda tug'ilgan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan va haydovchi bilan profilaktik suhbat o'tkazilgan. Avtomashinalarning raqam belgilari tipiga ko'ra DAV seriyali raqam belgilari davlat boshqaruvi va mahalliy davlat hokimiyati organlarining shaxsan biriktirilgan va navbatchi xizmat avtomobillariga beriladi. Mudofaa, ichki ishlar, boshxona, favqulodda vaziyatlar organlarining avtomobillari hamda ikkinchi tipdagi raqam belgilari beriladigan avtomobillar bundan mustasno. Ochiq manbaga ko'ra, ushbu Malibu mashinasi Yoshlar ishlari agentligiga tegishli bo'lgan. Avvalroq O'zbekistonda 2024 yilning o'tgan 5 oyi davomida 359 nafar o'quvchi yo'l transport hodisasi oqibatida halok bo'lgani aytilgandi. Ushbu hodisalarning 43% haydovchilar tomonidan yo'l harakat qoidalariga rioya qilmaslik oqibatida sodir etilgan. Hozirda tarvuz qovunlarining savdosi anchayin qizimoqda. Savdo-sotiq jarayonida esa ayrim sotuvchilarning nojo'ya xatti-harakatlari sababli turli ko'ngilsiz holatlar ham kuzatiladi. Masalan, 25-iyun kuni Toshkent shahar Chilonzor tumani Algoritm mavzesi Zargarlik ko'chasida tarvuz sotuvchi 33 yoshli erkak mast holatda o'ziga notanish bo'lgan xaridor sifatida kelgan ayolning tanasidan ushlab shilqimlik qilgan. Ayolga nisbatan shahvoniy shilqimlik qilgan erkak sud qilingan. Sud majlisida huquqbuzar erkak o'zining yuqorida ko'rsatilgan aybiga iqrorligini, hozirda qilmishidan pushaymonligini, bundan keyin bu kabi harakatlarni sodir etmasligini bildirib, suddan unga nisbatan yengillik berishini so'ragan. Sud qarori bilan ayblanuvchiga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 41-1 moddasining 1-qismiga asosan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi, 194-modda 1-qismiga asosan bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari miqdorida, ya'ni 3 million 400 ming so'm jarima jazosi tayinlangan. Avvalroq Toshkent viloyati Nurafshon shahrida 60 yoshli erkak 6 yoshli qo'shnisiga tegajog'lik qilganlikda ayblanayotgan haqida xabar berilgandi. Bugun Jizzaxdagi BYD zavodidan ilk elektromobillar chiqdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Jizzax viloyatiga kelib, BYD Uzbekistan Factory qo'shma korxonasi faoliyati bilan tanishdi. Mazkur zavod shu yil yanvarda davlat rahbarining Xitoyga tashrifi chog'ida ishga tushirilgan edi. Bu qiymati 160 million dollarlik loyihaning birinchi bosqichi bo'lib, yiliga 50 ming dona elektromobil ishlab chiqarish quvvatiga ega. Xabarda aytilishicha, hozirda bu yerda Chazor va Song Plus Champion modellari ishlab chiqarilmoqda. Mazkur zavodga Xitoydan robotlashtirilgan tizimlar va uskunalar keltirib o'rnatilgan. Ishlab chiqarish jarayoni avtomatlashtirilgan. Elektromobillarning geometrik o'lchamlarini yuqori aniqlikda tekshiruvchi laboratoriya tashkil qilingan. Kelgusi yillarda zavodda modellar qatorini kengaytirish rejalashtirilgan. Qiymati 300 million dollarlik ikkinchi bosqichda elektromobillar sonini yiliga
200 ming donaga, 500 million dollarlik 3-chi bosqichda 500 ming donagacha yetkazish ko'zda tutilgan. Elektromobillar soni ortishi bilan mahalliylashtirish darajasi ham bosqichma-bosqich oshirilib boriladi. Eng avvalo bamper, oyna, lak, bo'yoq, plastik qismlarini o'zimizda tayyorlash yo'lga qo'yiladi. Keyinchalik akkumulyator, elektr dvigatel, alyuminiy qismlar, shinalar, o'rindiqlar ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yiladi. Bugungi kunda korxonada 1200 kishi ishlaydi. O'tgan yili 200 nafar xodim Uzavto Motor zavodida malaka oshirgan. Bu yil yana 92 nafar mutaxassis Xitoyning Sian va Changsha shahridagi sifatli nazorat texnologiya ta'minot uskunalari texnik xizmat ko'rsatish kabi yo'nalishlarda malaka oshiradi. Tadqiqotlarga ko'ra, o'zbekistonliklarning 78% o'zining tashqi ko'rinishidan mamnun. Butun dunyo bo'ylab bunday odamlarning ulushi o'rtacha 49% ni tashkil qiladi. O'zbekistonliklarning natijasi esa 23 mamlakat orasida eng yaxshi natijadir. Bu haqda Stada farmatsevtika kompaniyasi tomonidan o'tkazilgan Stada Health Report 2024 taqdimotida e'lon qilindi. Bunda tashqi ko'rinishdan norozi bo'lganlarning 38% ortiqcha vazn bilan, 14% esa vazn yetishmasligi bilan bog'liq muammolarga duch kelgan. Shuningdek, respondentlarning 6% ijtimoiy tarmoqlarda o'zlarini boshqalar bilan solishtirganda tashqi ko'rinishidan qoniqmasligini bildirishdi. Shunga qaramay, O'zbekiston fuqarolari jismoniy salomatlik darajasini yuqori baholaydilar. Respondentlarning 71% tana holatidan mamnun ekan ligini ma'lum qilgan. Tadqiqot natijasiga ko'ra, o'zbekistonliklar orasida salomatlikni saqlash uchun sport bilan shug'ullanadiganlar soni 38%, faol ijtimoiy hayot kechiradiganlar 35% va sog'lom ovqatlanishga rioya qiladiganlar 28% tashkil qiladi. Mazkur so'rovnoma 23 mamlakatdan 18 yoshdan 99 yoshgacha bo'lgan 46 ming ishtirokchi o'rtasida o'tkazilgan. O'zbekistonda 28-29 iyun kunlari yog'ingarchiliksiz ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Shuningdek, kuchli issiq sabab O'zbekistondagi poyezdlar tezligi pasaytirildi deb xabar berdi O'z temir yo'l yo'lovchi aksiyadorlik jamiyati. Mamlakat bo'ylab kunduz kunlari 35-40 daraja atrofida, janubda va cho'l hududlarida 42-44 darajagacha issiq bo'lishi aytilmoqda. Harorat ko'tarilishi natijasida yer usti temir yo'llarining relslari hamda ularning po'lat qismlarida harorat juda yuqori bo'ladi. Shu bois, yo'lovchilar va poyezdlar harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadida poyezdlar harakat tezligiga cheklovlar o'rnatilishini ma'lum qilindi. Sharqiy yo'nalishdagi shamol 7-12 ms tezlikda esadi, ba'zi joylarda 15-20 ms kuchayadi. Ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Eng tezkor va xolis yangiliklarni Daryo tafsiloti orqali kuzatishda davom eting. Xayr salomat bo'ling.